Salom do'stlar. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Aziz do'stlar, ushbu programma Iinstgram ijtimoiy tarmog'i orqali siz juda ko'plab funksiyalarni bajara olmaysiz. Sababi ko'p funksiyalari yopib qo'yilgan. Mana bu programma orqali siz bemalol yopiq funksiyalarni ham bajarishingiz mumkin bo'ladi. Qani unda sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng biz Instagram ijtimoiy tarmog'imizni paron loginlarini teramiz va bu yerda biz qiladigan vazifalarimiz, masalan, suratlar yoki videolarni skachat qilib olishimiz mumkin. O'z telefonimizga yoki mana bu pastki qismidagi qisqacha yozilgan yoki turli xil ma'lumotlarni kopirovat qilib olishimiz mumkin. Bu Instagramni o'zini приложениесida bu imkoniyat yo'q. Mana bu yerda kopiya degan knopkasi bor. O'sha kopiya knopkasi orqali biz ma'lumotlarni ham saqlanib qilib olishimiz mumkin, ya'niki kopirovat qilib olishimiz mumkin. Mana bu yerdan загрузка qilib olishimiz mumkin va mana bu yerda tungi va kunduzgi rejimlari bor. Bemalol kunduzgi yoki tungi rejimga o'tkazishingiz ham mumkin. Bundan tashqari ham juda ko'plab qulayliklari bor. Mana настройка bo'limiga kirib, siz premium versiyasini olishingiz mumkin. Mana hozir sizlarga taqdim etayotgan programmamiz aynan o'sha premium programmasi. Siz bepul foydalanishingiz mumkin ushbu programma orqali. Aziz do'stlar, ushbu programmani juda ko'plab qulaylik tomonlari bor. Buni albatta o'zlaringiz ishlatib ko'rib guvoh bo'lasizlar. Ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi.